Aziz mehmonlar va mezbonlar, mana bugun fayzli xonadonda, Tolib akamiz Mavsumovlar xonadonida, Qo'chqor va Asila onajonimizning xonadonlarida katta to'y tantana. Bu to'y tantananing sababchilari bo'lgan davramiz shahanshohi malikasi, qirol va qirolichasi, kelin kuyovlarimiz Shahzodjon, Lobarxonlarni sevgi rishtalari bir-birlariga chambarchas bog'lanmoqda. Shunday ekan, siz aziz mehmonu mezbonlar nomidan, biz suxandon va san'atkorlar nomidan kelin kuyovlarimizga olam olam baxt tilab qolamiz. O'zga xonadondan, Lutfulla akamiz Fayzullayevlar xonadonidan kelin bo'lib kelayotgan kelinimiz Lobarxon shu xonadonni ostonasidan qutlug' qadamlar bilan kirib kelgan bo'lsin. Shu xonadonga o'zi bilan birgalikda fayz baraka, mehr oqibat, rizq ruz olib kelishini yaratgan egamiz, yaratgan Allohimizdan so'rab qolamiz. Yana bir bor xonadon sohibi sohibalarga bugungi shodiyonalar to'ylar muborak bo'lsin deb, bugun Tolib akamiz Mavsumovlar xonadonida yozilgan to'kin dasturxonlarimiz ochiq, tabiatimiz inom etgan nozu ne'matlarga marhamat, azizlar. Tangri berib har bandani omadini, omadiga qo'shib bersa qomatini, himmat aylab bersa barcha ne'matini, savlatlari bo'ylarga buyursin, topganlari to'ylarga buyursin. Hikmatlardan terib duru gavharlar, momolari duo aylar saharlar. Kelin kuyovga yor bo'lsin deb safarlar, shu xonadonda mard o'g'lonlar tug'ilsin, topganlari to'ylarga buyursin. Yana bir bor to'ylar, yaxshi kunlar muborak bo'lsin, azizlar. Barcha aziz mehmonu mezbonlarimizni ijozatlari bilan kelin kuyovlarimizni bezatilgan taxtiravonlarga o'tirib olishlariga ruxsat. O'tiringlar, baxtli saodatli bo'linglar. Albatta, bugungi to'yimizning ko'ngildagidan ziyoda qilib o'tkazish uchun o'zining soziga, o'zining ovoziga ega bo'lgan san'atkorimiz, ko'plab tanlovlar g'olibi, iste'dodli xonanda Shahruzbekjon Rajabboyevni guldiroz qarsagiyli ostida to'yxona sahnasiga chorlab qolamiz. Sariq qo'shiqlar guldastasini xonadon sohibi sohibalariga, siz aziz mehmonu mezbonlarimizga armug'on aylaydilar degan umiddamiz. Yiroq bo'l hasratdan, mungdan, ko'z yoshdan, sha'ningga otilgan ta'nadan, toshdan. Mag'rur tursang agar, mag'rur degaylar, mutiylik izlarlar fe'li yog'ochdan. Suyanch topoldingmi dunyoga kelib ustoz yo shogirddan yoki tengdoshdan, qashqir to'dasida qolsang bir ozsan, tuyog'ing sinmasa bastir bardoshdan. Faqat muhabbatga topingina, qalb, sen mehr ko'rgaysan o'shal quyoshdan. Axir bobolar ham demishlar qadim, muhabbat yaratgan dunyoni boshdan. Barchamizni muhabbat aslo tark etmasin, boshinglar omon bo'lsin. To'yxona sahnasida Shahruzbekjon Rajabboyev siz azizlar uchun kuylaydilar. Marhamat.